Hammaga xayrli kun, qadrli yurtdoshlar va bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan avtobus reyslarimiz qatnovi yo'lga qo'yilgan. Agar sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qurilgan avtobus reyslarida ketishni xohlasangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekrandagi ishonchli telefon raqamlariga bog'lanib, masofadan turib joyingizni qo'ying. Bizning yo'nalishlarimiz Astana yo'nalishida Balxash, Karaganda, Petropavlovsk shaharlariga ham yetib borishingiz mumkin. Hozir esa ayni damda yo'lovchilarimizda посадка jarayonlari boshlangan. Eng asosiysi, avtobuslarimiz спальный avtobuslar, bemalol yotib ketish imkoniyatlari mavjud. Qisqacha yangiliklarimizni aytib o'taman. Avtobuslarimiz спальный li, bemalol yotib ketish imkoniyatlari mavjud. Barchaga kerak bo'lgan Wi-Fi tizimi bor. Bundan tashqari, kimningdir telefon quvvatlari o'tirib qolgan taqdirda, har bitta yo'lovchimiz uchun alohida зарядник lar qilib qo'yilgan, bemalol foydalanishingiz mumkin. Qishin yozin ishlaydigan konditsionerlarimiz sizning xizmatingizda. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, sog' bo'ling.